Assalomu alaykum. Surxondaryo telekanali Qo'shtirnoq hajviy ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Bugun ham siz azizlar uchun bir-biridan qiziqarli bo'lgan hangomalarni tayyorlab qo'yganmiz. Gapni ko'pam cho'zmasdan biz boshladik. Birinchi voqea. Yaxshisi o'zingiz bitta tomosha qiling. Sabzaxona bo'layaptik. Ye. Mana buni qara. Bu oziq-ovqat do'koni. Bu toza kerak. Nomer 1. Nima toza kerak ularga? Hey. O'qimagan o'sar. Toza kepak deb yozib qo'ydi. U qani? Ayol soradım koydum da. Neç yıldan beri Samsa bile şükürleniyoruz? 15 yıldan beri Samsa satamam bana. Kızığı yok da soradım koydum da. Ama Otakan, Samsa'yı içindeki güç, soyul içinden aldın, vov vov dedi mi, miyo miyo dedi mi? Şimdi bolam, bunu içindeki güçlerine okşa kub yapırardı bolam. Şöyle yürüyün, kırınlar beni. Yo, ranga. Samsa yeb qo'ysa, bepul, bepul samsa. Kiringlar. Mundaylarni shunday qo'rqitmasang, ermak ko'rsatib qo'yaman. Texnikalar rivojlangan davrda yashamoqdamiz. Shu desangiz, yangi mikrofon ixtiro qilishibdi. Endi qayerliklar ixtiro qilganini aniq bilmadim-u, lekin o'sha mikrofon yolg'on gapirishga yo'l qo'ymaydigan mikrofon ekan. Shundoq mikrofonni tutishi bilan rost gaplarni so'zlab tashlar ekan. Texnika mo'jizasini ko'rganman-ku, lekin bunaqasini. Biz hozir namoyish etmoqchi bo'lgan hangomada ayni o'sha rost gapirib turuvchi mikrofondan foydalanilgan. Marhamat, tomosha qiling. Ha, yaxshi. Kamera joyida. Menga qara. Men kecha yangi mikrofon olib keldim, bilasanmi? Bu qanaqa ekan? Bu nima xususiyati bor ekan? Xususiyatini men aytmay, sen eshitma. Bu bor-ku. Bu mikrofon rost gapirtiradigan mikrofon. Yo'q. Qo'ysang-chi. Ishonmaysanmi? Voya mumkin emas. Hozir, hozir. Assalomu alaykum Otaxon. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Rahmat. Otaxon, biz mana televideniyadan keldik. Aha, televideniyadanmi? Televideniyadan. Shunga bir o'zingizni tanishtirsangiz. Meni bu mahalladagilar Turdi bobo deydi. Ha, juda hurmatim baland. Ha, hamma taniydi. Hokimiyatda ham, mahalla ham meni hurmat qiladi. Shu tadbirlarni ham to'ri bizniki. Shu borsam, o'ting, to'rga o'ting deb qo'ymay o'tkazib ketadi, ha. Juda hurmatim yaxshi shunaqa. Yaxshi bobo ekansiz. Ha, endi mana shu joylarni mahallamiz uchun quryapman-da, bolam. O'shaning uchun ham mahallani o'ylagandan keyin shunday hurmating yaxshi bo'lar ekan, bolam. Ha, bu yangi qurilish boshlab qo'yibsiz mahallada. Ha, mana shu mahallamiz gullab yashnasin deb mana shu yerga bepul guzar qurmoqchimiz. Ha, mana yerlariga hammom qurmoqchimiz. Shu mana shu mahallani odamlari bemalol bepul hammomga kelib, cho'milib, yuvinib ketish uchun. Ha, yaxshi. Qolgan xonalarchi? Qolgan xonalari endi mana shu yer, mana shu qariyalar uchun choyxona bo'ladi mana shu yer. Bepul bo'ladi bu ham. Juda yaxshi. Bu xonachi? Bu yerda endi mana shunday olganmizda. Mana shu mahallani gullab yashnatamiz deb olganmiz. Mahallaga foydasi tegadigan joy. Ha, foydasi tegadigan joy qilmoqchi. Ha, juda yaxshi. Hammasi bepul bo'ladi. Ha. Juda yaxshi. Endi bu necha kishini ish bilan ta'minlayman deyapsiz? Endi mana xudo xohlasa bolam
Mana choyxonamizda bir 10 kishini ish bilan ta'minlaymiz. Aha. Hammomda mana bir 2-3 kishini ish bilan ta'minlaymiz. Ha, mana bu yoqlarda tikuvchilik sexi bo'ladi. Ayollar uchun. Ha, ular uchun ham bir 10 ta ayolni ish bilan ta'minlaymiz. Nas, hammasi xalq uchun shu mahallani gullab yashnashi uchun. Ha, bola. O, juda yaxshi. Ana endi. Ha. Mana shu televideniyaga ketadi-da, bizga bir intro berasiz. Hozirgi gaplaringizni kamerada yozib olamiz. Mayli, mayli, mayli bolam, mayli, mayli. Xo'p. Kamerang tayyormi? To'g'rimi? Yaxshi. Assalomu alaykum, otaxon. Siz bizga o'zingizni tanishtirsangiz. Va alaykum assalom. Meni ismim Turdi Xo'jamuradov. Ha, meni o'zi bu qishloqda Turdi Pester deb taniydi, ha. Pesterman. Hammani yozaman. Ha, ishim shu, yozuvchilik. Ha ha, yaxshi. A, bu yerda nima qurilish qilyapsiz? Endi bolam, to'g'risini aytsam, bu yerlarni vaqtida shu guzar quraman, shu mahallani obod qilaman deb aldab-suldab olganman, bolam. Ha, endi shu desang, mana yoqqa katta o'g'limga uyqu bermoqchiman. Ha, mana yoqda mana qizimga mana ikki xonali uy tashadim. Mana shu plan shu. Uyni yaxshi nasibimizga ko'tarib olsak, qizim bilan o'g'limni shu yerga ko'chirib kelmoqchiman. Endi bolam, mana bu yerlarda mana shu joyda do'kon qurmoqchiman. Ha. Ha. Chunki nelegalni deydi o'rischasiga bolam. Noqonuniy narsalarni shu yerga olib kelib sotaman. Mana chetdan shu yoshinchi yo'llar bilan kirgan narsalarni shu yerga olib kelib sotmoqchiman. Qayinda otaxon, mana shu mahalladagi nechta aholini ish bilan ta'minlamoqchisiz? Nechta aholini ish bilan ta'minlamoqchiman? Ha. Seni kallang joydami? Odamlar o'ziga ish topmaydi. O'zimda og'aylarimni shu yerga ishga qo'yaman. Aytdim kuzinga, mana yoqqa qizim kelsa, mana yoqqa o'g'lim kelsa, mana shu ikkovi shu yerda savdo qiladi. Biznesni o'zlari qiladi, ha. O'ylamay gapirasan, ha? Ha, otaxon, bu yerni auksion orqali olganmisiz? Qanaqa auksion? Auksionga pul tikamanmi men? Men yozuvchiman dedim. Turdi Pester deydi meni. Yozganman, hammasini yozganman. Mahallani yozganman, hokimiyatni yozganman. Buni qayerga qaray dedim, yozdirdim, yozdirdim. Oxiri mana shu yerda oldim, bolam. Ha. Farzandlaringizni maktabgacha ta'lim tashkilotlari, ya'ni bog'chalarga joylashtirish hozirda elektron tarzda navbatga qo'yish orqali amalga oshiriladi. Farzandingizning navbati kelsa, ya'ni yo'llanmani olib, bemalol bog'chasiga jo'natishingiz mumkin. Agar farzandingiz bog'chaga bormayman deb xarxasha qilmasa albatta. Bugun yig'lamay ekan. Hozirgi xotinlarga hayronmanda, bolani o'qitish bilishmaydi. Hozir namoyish etmoqchi bo'lgan hangoma ham aynan bog'chalarga navbatga qo'yish. Алло. Алло. Ассалому алейкум. Шу десангиз, мен сизни Давлат хизматлари марказидан безотта қиляпман. Эшитаман. Кечирасиз. Гафуров Ямаджонни отасимисиз? Ҳа, ҳа, отасиман. Ой, узра. Миллатингиз нима? Миллатимиз ўзбек. Нима эди қизим? Ўғлингизга Яма деб исм қўйганингизга O'zbeklarda Yama degan ism borligini eshitmagan ekanman. Ha, uni ismi nima? Shu desangiz, biz chekka bir qishloqda turamiz. Yo'limizning ahvoli juda achinarli. Shu onasini tug'ruqxonaga olib ketayotganimda ko'chadagi Yamaga taq etib tushganda, shu payt tug'ilganda o'g'limiz. Ha, shuning uchun ismini Yama qo'yganmiz, ha. Sizga zo'r yangiligimiz bor. Suyunchisini bering, suyunchisini. Xo'p, eshitaman. O'g'lingiz Gafurov Yamajonning bog'chaga borish navbati keldi. Endi bemalol bog'chaga borishi mumkin. Lekin uzr qizim, lekin meni o'g'lim bog'chaga bora olmaydi. Voy, nega unday deysiz? Shundoqqina navbati kelib turganda-ya? Ha,
navbatlarni kutib turishdi ya. Nega bora olmaydi? O'g'lim hozir xizmatda, armiyaga ketgan qizim. Buni ham navbati kelguncha katta odam bo'lib ketibdi-ya. Xo'sh, mana yana bitta navbati kelgan. Taxminan Sakirova ekan. Men bilan adashmikan? Jo'rabekovich, onasi Ziyoda To'xtayeva adashmayapmanmi? Voy! O'zimni navbatim ketdi-ku. Hurmatli kulgu muxlislari, xo'sh, biz namoyish etayotgan hangomalar sizga manzur bo'lyaptimi? Agar kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Bizda navbatdagi mavzu bir vaqtlar ko'pchilikning asabiga tegadigan, ya'ni uylarning buzilish mavzusi snoslar. Bintulis so'zga chechar ekan. Xo'sh, nima deyapti maqsad nima o'zi? Kim biladi deysan? Qani, bitta tomosha qilib ko'raylik-a. Ta'jub. Ko'z o'ngingda bo'lib turgan narsalarni ko'p ham payqamaysan kishi. Mana shu siz ko'rib turgan joylar egri-bugri tor ko'chalar, qaldirg'och uya singari devorlar, past baland katalak uylardan iborat edi. Bunaqa mahallalar hali ham bitta yarimta topilib qoladi. Lekin borlari ham mana shu azamat qurilishlar oldida va misoli daryo ustida qalqib yurgan xastik hayotdan chetlanmoqda. Qorong'u ko'chalar nurga to'lib, jin ko'chalar yo'qolib, sayrgohlar, kishini o'ziga tortirgan xiyobonlar, gulzorlar, hashamatli ko'p qavatli so'lim binolar qad ko'tarmoqda. Xullas, shahrimizning qayeriga bormang, hammaning og'zida shu. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ey, otaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshiman, qalaysiz? Ha, bardammisiz? Ha, shukr, shukr, rahmat, rahmat. Otaxon, gapingda. Ha. Sizning familiyangiz nima edi? Ismim Shapulatovich turdi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Shapulatovich turdi. Nima bo'ldi? Pensiya keldimi, bolam? Yo, yo, pensiya kelgan yo'q. Uyingiz iznosga tushgan. Uyingizni buzamiz otaxon. Hay, hay bolam. Hay, shaytonga hay ber bolam. Buzamiz nima bolam? Buzamiz. Buzamiz nima bolam? Yo'ldan katta yo'l tushish kerak. Yo, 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 bolam, buzamiz. Yo, otaxon, to'g'ri tushuning. Mana, shiyog'ni ko'ryapsiz? Aha. Buzib kelyapti. Hey, bolam, o'zi. Endi ota, buni yig'ib-yig'ib tergarim shu uy bolam. Yo, menga qarang. Buni buzamiz nima bolam? Hamma rozi bo'lyapti. Buzamiz. Ey, menga qarab bolam, yur uyga kiraylik, bir yo'la choy. Yo, yo, yo. Buzmasak bo'lmaydi. Yurak mazasi yo'q bolam. Buzamiz ota. Buzamiz nima bolam? Buzamiz, buzamiz. O'lib qolaman ku bolam. Bo'ldi. Ey, men qara. Traktorlar chaqir. Tez. Ey, shoshma ey bolam. Mana shunda uy. Bilasanmi, katta bahaybat uydi. Bekorga buzilib ketdi. Buzilmasligi kerak edi bu. Uylarni buzib kimga nima zarar? Shuda men ham hayronman. Menga qara. Bularga. Ha. Hayvonlar. Qo'shmanglar, 1 minut mumkinmi? 1 minutga. Ey. Ha, o'tirgan tinchlikmi? Ha, tinchlik bolam. Shu Sulaymon og'a sinoschilar emasmi mabodo? Ha, ha, ha. Ha, men sizlarni tanidim-da, men tanidim. Ha, tanidim. Bolam, menga qara bolam. Menga qara. Mana yo'lda bu tomonlari qaraganda kengish. Ha. Uylar yo'q, mana qara, ahvolni qara. Mana bu tomoniga qara endi. Ha. Bu tomonlari ham mana kengish. Ha. Katta maydon bo'yapti. Bir bitta katta trassa qursa bo'ladi-da endi. Nars bo'lsa, kengaytir. Maqsad ko'rding? Ha, maqsad. Mana meni uyimni qara. Uyim shu mana yoqqa katta yo'lga o'zi mana chiqay deb qolgan, bolam. Shu uyimni buzib ber. Ya, ya. Sunatga mana qog'ozingizni ildirib qo'y bolam. Ya, ya, ya. Sizning uyingiz. Ha. Mana shu chizma bo'yicha to'g'ri turibdi. Yo, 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 bolam, meni vijdonim qiynalyapti. Bu qara, katta yo'lga mana chiqaman deb qo'yganda, bolam. Yo, yo, yo. Shuni bir sinovga qo'yib ber. To'g'ri turibdi. Bu uyni buzmaymiz. Buzmaymiz. Bolam, choyga yeri bir qo'ysa yey bolam. Shuni bir mana 54-chi raqam deb yozib qo'y. Yo, yo, yo. Unday qila olmaymiz. Biz buza olmaymiz. Meni yuragim mazasi yo'q. Yo'q dema bolam.
Yok, buzulmaz. Benim o kimliğimi bileceğim mi yok mu? Kim dedi sizi? Benim tırdı pistir dedi. Şunu, şu üyü bozmazların, planına çıkmazların yazamazlar. Hayır yazsanız yazın, biz bozmayız. Ey, vay yüreğim, vay, vay yüreğim. Adamlar gelin hayır olsa. Tup bu tüzüp üyü buzu bir yerdeydi. Bunu yap lan. Vay yüreğim. Ey, bozaslar bir yanma, vay velemen. Vay yüreğim, vay. Ha, ha böyle üşenme. Ha, bu numarı ben unutmadı. Ha. Atımda müracaat kalayım mı gana? Bana bunlar gözü koyma. Yıldızlığa çıkma gana. Kışlahtın içine ileride buzdu. Yıldızlığa iyiydi buzmaydı. Ben düşünmeyeyim ben bunlar. Dalgav, dalgav kirler. Bugünge siz azizler için tayyorlaganlarimiz şulardan ibaret edi. Hamishagidek telegram manzilimizga bemalol fikr va mulohazalarni yozib qoldirishingiz mumkin. Ha, hayotingizda uchragan qiziqarli voqealar bo'lsa ham albatta shu telegram manzilga yozib qoldiring. Biz uni saqlanishtirib efirga beramiz. Davom eting, Mr. Elchi. Biz hamma gapingizga qo'shilamiz. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Shunchaki ko'rishguncha deb qolamiz.